Salom, qadrli tomoshabinlar. Bugungi videomiz har biringiz uchun, ayniqsa davlat tomonidan biror turdagi to'lov, nafaqa, pensiya yoki imtiyoz oluvchilar uchun hayotiy ahamiyatga ega. Bugun sizga shunday mobil ma'lumotni oshkor qilamanki, agar bunga e'tibor bermasangiz, pul to'lovlaringizdan ayrilishingiz mumkin. Ha, to'g'ri eshitdingiz, davlatdan oladigan mablag'laringizni to'xtatib qo'yishlari mumkin. Shuning uchun bu videoni oxirigacha diqqat bilan ko'ring. Birorta ham muhim detalni o'tkazib yubormang. Kanalimizga obuna bo'lishni va bu videoga like bosishni unutmang. Chunki bu ma'lumotni iloji boricha ko'proq odam ko'rishi kerak. Hoziroq bosing. Avval qanday edi va hozir nima o'zgardi? Bu savolga javob berish uchun biroz orqaga qaytamiz. Bir necha yil avval bizning ijtimoiy himoya tizimimiz, pensiya va nafaqalarni taqdim etish jarayonlari ancha sodda, ba'zan esa biroz eskirgan usullarda amalga oshirilardi. Ko'p narsalar qog'oz shaklida yuritilar edi. Odamlar hujjatlarni qo'lda to'plab, tegishli idoralarga shaxsan borishardi. Sizning shaxsiy ma'lumotlaringiz, masalan, yashash manzilingiz, oila a'zolaringiz soni, daromadlaringiz haqidagi ma'lumotlar ko'pincha bitta idorada bo'lardi, boshqa idorada esa yo'q. Bu esa o'z navbatida ma'lumotlar almashinuvida kechikishlarga, ba'zan xatoliklarga olib kelardi. Eng muhimi, biror kishi ma'lumotini o'zgartirsa, masalan, yangi manzilga ko'chsa, ismini o'zgartirsa yoki oilasiga yangi a'zo qo'shilsa, bu o'zgarishlarni hamma tegishli idoralarga o'zi borib xabar berish shart edi. Aks holda ma'lumotlar eskirgan holatda qolib ketaverardi. Bu esa ba'zan nafaqani noto'g'ri hisoblashga yoki umuman kimdir nafaqaga ega bo'lish huquqiga ega bo'lmasa ham ba'zi tushunmovchiliklar tufayli uni olishda davom etishiga sharoit yaratardi. Davlat uchun bu jarayon qimmat va samarasiz edi. Fuqarolar uchun esa ortiqcha byurokratiya va vaqt yo'qotish edi. Ammo hozir vaziyat butunlay o'zgardi. Mamlakatimizda raqamlashtirish jarayoni juda jadal suratlar bilan ketmoqda. Hukumat ijtimoiy himoya tizimini to'liq avtomatlashtirishga va uning shaffofligini ta'minlashga qaratilgan keng ko'lamli islohotlarni amalga oshirdi. Endi davlat idoralari o'rtasida ma'lumotlar almashinuvi markazlashgan raqamli tizimlar orqali amalga oshiriladi. Ma'lumotlar bazalari bir-biri bilan integratsiya qilinmoqda. Bu nimani anglatadi? Bu shuni anglatadiki, sizning har bir shaxsiy ma'lumotingiz, pasport seriya va raqamingiz, JSHR, shaxsiy identifikatsiya raqami, yashash manzilingiz, nikoh holatingiz, farzandlaringiz haqidagi ma'lumotlar, daromadlaringiz va hatto bank hisob raqamlaringiz ham yagona bir tizimda jamlanadi. Bu tizim sizning davlat tomonidan olinadigan barcha to'lovlar, pensiyalar va nafaqalarga bo'lgan huquqingizni avtomatik ravishda tekshiradi. Shu sababli ular deganda biz aynan shu yangilangan, to'liq va tasdiqlangan shaxsiy ma'lumotlar bazasini nazarda tutyapmiz. Ya'ni sizning barcha ma'lumotlaringiz davlatning raqamli tizimlarida to'g'ri, to'liq va dolzarb bo'lishi shart. Agar bu ma'lumotlar eskirgan bo'lsa, noto'g'ri bo'lsa yoki umuman tizimda mavjud bo'lmasa, kompyuter sizga tegishli bo'lgan to'lovlarni avtomatik ravishda to'xtatib qo'yishi mumkin. Maqsad nima? Maqsad byurokratiyani kamaytirish, xatoliklarning oldini olish, shaffoflikni oshirish va eng muhimi, nafaqalar va imtiyozlar faqatgina ularga haqiqatan muhtoj bo'lganlarga yetib borishini ta'minlash. Bu islohotlar zamonaviy dunyo talabidir va u ko'pchilik mamlakatlarda allaqachon amalga oshirilgan. Endi bizda ham bu jarayonlar joriy etilmoqda. Endi esa asosiy qismiga o'tamiz. Nimalarni bilishingiz kerak? Kimlar xavotirlanishi lozim va kimlar uchun bu unchalik katta muammo emas? Bilishingiz kerak bo'lgan eng muhim narsa bu sizning barcha rasmiy ma'lumotlaringizning dolzarbligi va davlatning markazlashtirilgan raqamli tizimlarida mavjudligi. Bu shaxsiy identifikatsiya raqamingiz, JSH bilan bog'liq bo'lgan ma'lumotlar. Masalan, fuqarolik pasportingiz yoki identifikatsiya kartangiz, ID kartadagi ma'lumotlar. Bu yashash manzilingiz, oilaviy holatingiz, daromadlaringiz, mol-mulkingiz haqidagi ma'lumotlarni ham o'z ichiga oladi. Davlat endi turli manbalardan kadastr, soliq, MIB, banklar olingan ma'lumotlarni o'zaro taqqoslaydi. Agar sizning bitta ma'lumotingiz bir joyda eski bo'lsa, ikkinchi joyda yangi bo'lsa, tizimda nomuvofiqlik yuzaga keladi va bu sizning to'lovlaringizni to'xtatib qo'yishi mumkin. Kimlar xavotirlanishi kerak? Birinchi navbatda nafaqa yoki pensiya oluvchilar. Bu keksa yoshdagi fuqarolarimiz, nogironligi bo'lgan shaxslar. Ayniqsa umri davomida faqat qog'oz hujjatlar bilan ish olib borgan, kompyuter va internetdan uncha foydalana olmaydigan insonlar. Masalan, 75 yoshli Gulchehra buvi. U umr bo'yi qishloqda yashagan, pensiyasini
pochta orqali yoki bank kassasidan naqd pul shaklida olib kelgan. Uning mobil telefoni bor. Lekin u oddiy, tugmachali telefon. Uning bank kartasi ham bor, lekin faqat naqd pul yechish uchun ishlatadi. Internet banking yoki mobil ilovalardan foydalanmaydi. Yaqinda qonunchilikka ko'ra nafaqa oluvchilarning bank kartalari JSH raqami bilan to'liq ro'yxatdan o'tishi va shu raqamga bog'langan mobil telefonga ega bo'lishi talab qilindi. Gulchehra buvining eski mobil raqami uning pasport ma'lumotlariga bog'lanmagan bo'lishi mumkin yoki bank kartasining tizimdagi ma'lumotlari yangilanmagan bo'lishi mumkin. Natijada tizim uning ma'lumotlarida nomuvofiqlikni aniqlab, bir oylik pensiyasini to'xtatib qo'ydi. Uning o'zi bu haqida tezda xabar topa olmadi, chunki SMS xabarlar kelmadi. To'lov to'xtatilganini bilganda esa bankka borib hamma narsani tekshirtirishiga to'g'ri keldi. Ikkinchi toifa bu bolalar nafaqasi yoki moddiy yordam oladigan oilalar. Aytaylik, Ahmedovlar oilasi 4 farzandi bor. Kam ta'minlangan oila sifatida bolalar nafaqasi oladi. Ular yaqinda shaharning bir chekkasidagi yangi uyga ko'chib o'tishdi. Eski manzilidan yangi manzilga ko'chganini mahalla idorasiga aytishdi. Lekin pasport stoliga borib propiskasini yangilashga ulgurishmadi. Natijada ularning ijtimoiy himoya tizimidagi ma'lumotlari eski manzilda qolib ketdi. Tizim avtomatik ravishda ularning ma'lumotlarini tekshirganda yashash manzili haqidagi ma'lumotlar kadastr va pasport ma'lumotlar bazasidagi ma'lumotlarga mos kelmadi. Natijada oilaga bir necha oy davomida bolalar nafaqasi to'lash to'xtatib qo'yildi. Ular buni bilganlarida hujjatlarni yangilash uchun bir necha idora orasida yugurishlariga to'g'ri keldi. Shu vaqt ichida esa oila daromadsiz qoldi. Bu ularning ahvolini yanada og'irlashtirdi. Uchinchi toifa bu nogironligi bo'lgan shaxslar. Aytaylik, Ali ismli bir yigit nogironlik nafaqasi oladi. Har yili u nogironlik bo'yicha tibbiy ko'rikdan o'tish kerak. Avval bu tibbiy xulosalar qog'oz shaklida yuborilar edi. Endi esa barcha tibbiy ma'lumotlar elektron tarzda yagona tizimga kiritilishi talab qilinadi. Ali tibbiy ko'rikdan o'tdi. Lekin shifokorlar uning elektron tibbiy kartasini to'liq yangilashga ulgurmadi yoki undagi ma'lumotlarni noto'g'ri kiritish dedi. Natijada ijtimoiy himoya tizimi Alining nogironlik holati bo'yicha dolzarb ma'lumot topa olmadi va uning nafaqasini vaqtincha to'xtatdi. Ali bu holatni bilganida shifoxonaga qaytib elektron ma'lumotlarni to'g'irlatishiga va keyin pensiya jamg'armasiga borib masalani hal qilishiga to'g'ri keldi. 4-toifa yoshlar va talabalar. Masalan, Nigora talaba. U davlatdan stipendiya yoki subsidiyalar oladi. Agar u o'qishini to'xtatsa yoki boshqa universitetga o'tkazsa yoki o'quv dasturini o'zgartirsa, bu haqda o'z vaqtida tegishli idoralarga ma'lumot berishi shart. Endi universitetlarning ma'lumotlar bazasi ham davlatning markaziy tizimlari bilan bog'liq. Agar Nigora o'qishini tashlagan bo'lsa, lekin tizimda hali ham talaba sifatida ro'yxatda tursa, unga o'rtacha to'langan pullar keyinchalik qaytarib olinishi mumkin yoki boshqa turdagi subsidiyalardan mahrum bo'lishi mumkin. Agar u talabalik maqomini tasdiqlovchi hujjatlarni elektron tizimga yuklamagan bo'lsa, uning to'lovlari ham to'xtatilishi mumkin. Kimlar unchalik xavotirlanishi shart emas. Asosan, barcha ma'lumotlari doimo yangi bo'lgan. Raqamli xizmatlardan faol foydalanadigan yoshlar va o'rta yoshdagi aholi. Agar siz doim pasportingizni, yash manzilingizni, oilaviy holatingizni o'zgartirganda o'z vaqtida tegishli idoralarga murojaat qilsangiz, elektron davlat xizmatlaridan foydalansangiz, mening fikrim, kabi portallarda ro'yxatdan o'tgan bo'lsangiz, demak sizning ma'lumotlaringiz tizimda yangi holatda bo'lish ehtimoli yuqori. Ammo shunga qaramay har bir fuqaro o'z ma'lumotlarini tekshirib turishi zarur. Chunki bu tizimlar hali mukammal emas va xatoliklar bo'lishi mumkin. Endi ikkinchi asosiy qismga o'tamiz. Qoidalardan istisnolar, tuzoqlar va noaniq nuanslar. Istisnolar. Ba'zi holatlarda qoidalardan istisnolar bo'lishi mumkin. Masalan, juda keksa yoshdagi nogironligi tufayli uydan chiqa olmaydigan yoki juda chekka. Internet ulanishi yomon bo'lgan hududlarda yashovchi fuqarolar uchun vaqtinchalik yengilliklar berilishi mumkin. Ba'zan davlat ularga qog'oz hujjatlar asosida to'lovlarni davom ettirishga ruxsat beradi. Toki ular raqamli tizimga moslashguniga qadar. Ammo bu istisnolar doimiy emas va asta-sekin kamayib boradi. Shuningdek, ba'zi insonlar uchun, masalan, majburiy harbiy xizmatchilar yoki xorijda uzoq muddat yashayotgan fuqarolar uchun ma'lumotlarni yangilash tartibi biroz farq qilishi mumkin. Lekin bu holatlar juda kam uchraydi va aniq qonun hujjatlarida belgilab qo'yiladi. Tuzoqlar va noaniq nuanslar. Firibgarlar
Raqamlashtirish jarayonida firibgarlar ham faollashadi. Qo'ng'iroq qilish yoki pochta orqali xat yuborib, go'yoki davlat idorasi nomidan shaxsiy ma'lumotlaringizni, bank karta raqami, PIN kod, JSHR pasport seriya raqami kabilarni so'rashi mumkin. Eslab qo'ling, hech qachon bunday ma'lumotlarni telefon orqali yoki shubhali saytlarda kiritmang. Davlat idoralari sizdan hech qachon bunday ma'lumotlarni so'ramaydi. Agar sizda shubha tug'ilsa, faqat rasmiy davlat xizmatlari markazlariga yoki pensiya jamg'armasiga shaxsan murojaat qiling. 2. Texnik muammolar. Internet ulanishdagi muammolar, mobil ilovalar ishlamasligi, kompyuter savodxonligining yetarli emasligi. Ko'pchilikning uyida kompyuter, smartfon yo'q yoki internetga ulanish imkoni yo'q. Bunday holda eng yaqin davlat xizmatlari markaziga yoki o'z mahallasidagi ijtimoiy himoya bo'limiga murojaat qilish kerak. U yerda mutaxassislar sizga yordam berishadi. Noto'g'ri ma'lumot kiritish. O'zingiz ma'lumot kiritayotganda bitta raqamni yoki harfni noto'g'ri kiritish ham tizimda katta nomuvofiqlikka olib kelishi mumkin. Har bir kiritilgan ma'lumotni 2 marta tekshirish juda muhim. 4. Axborot yetishmovchiligi. Ba'zi aholi qatlamlari, ayniqsa chekka hududlarda yashovchilar yangi qoidalardan bexabar bo'lishi mumkin. Bu davlatning axborot tarqatishdagi kamchiliklari yoki odamlarning axborotni qabul qilishdagi passivligi bilan bog'liq bo'lishi mumkin. Shuning uchun bu videoni iloji bo'lishi ko'proq odamlarga ulashishingizni so'rayman. 5. Byurokratik to'siqlar. Hatto raqamlashtirilgan tizimlarda ham ba'zan byurokratik to'siqlar yuzaga kelishi mumkin. Masalan, bitta idora ma'lumotingizni yangiladi, lekin ikkinchisi hali yangilamadi. Yoki sizning murojaatingiz uzoq muddat ko'rib chiqilishi mumkin. Bunday hollarda sabr toqatli bo'lish va mas'ul idoralarga muntazam murojaat qilib turish kerak. 6. Agentliklararo ma'lumot almashinuvi. Hukumat ma'lumotlar bazalarini integratsiya qilishga intilayotgan bo'lsa-da, ba'zan turli idoralar o'rtasidagi ma'lumot almashinuvida kechikishlar yoki nomuvofiqliklar kuzatiladi. Masalan, pasport stolida manzilingizni yangilaganingizdan keyin pensiya jamg'armasi bazasida bu ma'lumot avtomatik ravishda yangilanmasligi mumkin. Bu esa to'lovlarni to'xtatishga sabab bo'ladi. Shu sababli har doim asosiy ma'lumotlaringizni bir necha manbada tekshirib turish muhimdir. 7. Faol raqamli mavjudlik. Endi siz nafaqat ma'lumotlaringizni yangilashingiz, balki raqamli platformalarda faol bo'lishingiz ham talab etiladi. Bu shuni anglatadiki, sizga keladigan SMS xabarlar, mobil ilovalar orqali keladigan bildirishnomalar yoki davlat portalidagi shaxsiy kabinetingizga keladigan xabarlarni muntazam tekshirib turishingiz kerak. To'lovlar to'xtatilgani yoki ma'lumotlarda nomuvofiqlik aniqlangani haqidagi xabar sizga aynan shu kanallar orqali yetkazilishi mumkin. Agar siz ularni o'z vaqtida o'qimasangiz, muammoni hal qilish kechikib ketadi. Tekis. Muddatlar. Ba'zi ma'lumotlarni yangilash yoki tasdiqlash uchun davlat tomonidan aniq muddatlar belgilanishi mumkin. Bu muddatlar qisqa bo'lishi va e'lon qilingandan so'ng tezda amalga oshirilishi talab etilishi mumkin. Agar siz belgilangan muddat ichida zarur harakatlarni qilmasangiz, to'lovlardan mahrum bo'lishingiz mumkin. Shuning uchun rasmiy yangiliklarni muntazam kuzatib borish juda muhim. 9. Ishonchli shaxsning yordami. Keksa yoshdagi yoki kasallik tufayli mustaqil harakat qila olmaydigan fuqarolar uchun agar ularda bunday ma'lumotlarni boshqarishga imkon beruvchi huquqiy mexanizmlar mavjud bo'lsa, oila a'zolari yoki ishonchli shaxslarning yordami juda muhim. Ishonchli vakilga tegishli ishonchnoma berish orqali barcha hujjatlarni yangilash va tizim bilan ishlashni tashkillashtirish mumkin. Bu haqda Davlat xizmatlari markazidan batafsil ma'lumot olish mumkin. Amaliy maslahatlar: nima qilishingiz kerak? Quyida sizning pul to'lovlaringizni yo'qotmaslik uchun qadam-baqadam ko'rsatmalar beraman. 1. Shaxsiy ma'lumotlaringizni tekshiring va yangilang. Pasportingiz yoki identifikatsiya kartangiz ID kata ma'lumotlarining dolzarbligini tekshiring. Agar familiyangizni o'zgartirgan bo'lsangiz, manzilingizni o'zgartirgan bo'lsangiz, darhol pasport stoliga murojaat qiling va ma'lumotlaringizni yangilang. Elektron hukumat portali MyTanqagubuzga kiring va o'z shaxsiy kabinetingizdagi barcha ma'lumotlarni diqqat bilan ko'rib chiqing. Ayniqsa yashash manzili, oilaviy holat, bolalar haqidagi ma'lumotlarning to'g'riligiga ishonch hosil qiling. Agar ro'yxatdan o'tmagan bo'lsangiz, hoziroq ro'yxatdan o'ting. Agar siz pensiya yoki nafaqa oluvchi bo'lsangiz, pensiya jamg'armasining veb sayti yoki davlat xizmatlari markazlari orqali o'z ma'lumotlaringizni tekshiring. Ularda sizning shaxsiy ma'lumotlaringiz, jumladan bank karta raqamingiz,
J shahringiz bilan bog'langanligiga ishonch hosil qiling. 2 bank hisob raqamlaringizni tekshiring. Pensiya yoki nafaqa oladigan bank kartangizning JSHR raqamingizga to'liq bog'langanligini bankka borib tekshiring. Ba'zida eski kartalar to'liq ro'yxatdan o'tmagan bo'lishi mumkin. Mobil telefon raqamingizning bank hisob raqamingizga bog'langanligiga va shu raqam pasport ma'lumotlaringizga to'g'ri kelishiga ishonch hosil qiling. Agar yo'q bo'lsa, bank xodimiga murojaat qilib, ushbu ma'lumotlarni yangilang. Sizga bildirishnomalarni olish va tranzaksiyalarni tasdiqlash uchun muhim. O'tu, aloqa ma'lumotlaringizni yangilang. Har doim mobil telefon raqamingiz va elektron pochta manzilingiz agar mavjud bo'lsa, dolzarb va ishlayotgan holatda bo'lsin. Davlat idoralari siz bilan bog'lanish uchun bu ma'lumotlar juda muhim. Agar mobil raqamingiz o'zgargan bo'lsa, uni MyOKUV.uz portalida va bank tizimlarida ham yangilang. 4. Kimga murojaat qilish kerak? Agar sizda biron bir ma'lumotning dolzarbligiga shubha bo'lsa yoki yuqoridagi amallarni o'zingiz bajara olmasangiz, darhol eng yaqin davlat xizmat markaziga murojaat qiling. Bu markazlarda malakali mutaxassislar sizga barcha elektron xizmatlardan foydalanishda yordam berishadi. Sizdan faqat pasportingiz yoki ID kartangiz talab qilinadi. Pensiya masalalari bo'yicha pensiya jamg'armasining mahalliy bo'limlariga, nafaqa va moddiy yordam masalalari bo'yicha mahalla fuqarolar yig'inlariga yoki ijtimoiy himoya agentligining mahalliy bo'limlariga, tibbiy ma'lumotlar bo'yicha o'zingiz ro'yxatda turgan poliklinika yoki shifoxonaga. 5. Qaysi hujjatlarni to'plash kerak? Har doim o'zingiz bilan pasportingiz yoki ID kartangiz asl nusxasini olib yuring, agar bor bo'lsa. Bank kartangiz va bank hisob raqamingiz haqidagi ma'lumotlarni. Agar boshqa shaxsga yordam berayotgan bo'lsangiz, undan tegishli ishonchnoma yoki vasiylikni tasdiqlovchi hujjat. Kerak bo'lganda tug'ilish guvohnomasi, nikoh guvohnomasi. Daromadlar to'g'risidagi ma'lumotnoma kabi hujjatlar ham talab qilinishi mumkin. Bularni ham tayyor turing. 6. Rasmiy manbalarga ishoning. Har qanday xabarga emas, faqat davlatning rasmiy veb saytlari, my.oqov.uz, regulation.oqov.uz, rasmiy axborot manbalari va davlat xizmatlari markazlari orqali tarqatilgan ma'lumotlarga ishoning. Aziz do'stlar, esda tuting. Davlat sizni to'lovlardan mahrum qilishni emas, balki bu jarayonni yanada shaffof, adolatli va samarali qilishni istaydi. Yangi tizimga moslashish biroz qiyin bo'lishi mumkin, ayniqsa keksa avlod vakillari uchun. Ammo bu qadamlarning har biri sizning huquqlaringiz himoyasi va davlatdan olinadigan mablag'larning to'g'ri yetib borishini ta'minlashga qaratilgan. Shunday qilib, bugungi videomiz yakuniga yetmoqda. Umid qilamanki, bu batafsil ma'lumotlar siz uchun foydali bo'ldi. Ma'lumotlaringizni yangilang, o'z huquqlaringizni biling va pul to'lovlaringizni saqlab qoling. Bu video haqidagi fikrlaringizni, savollaringizni yoki shaxsiy tajribangizni izohlarda yozib qoldiring. Bu boshqa tomoshabinlarga ham yordam berishi mumkin. Videoni do'stlaringiz va yaqinlaringizga ulashishni unutmang. Chunki bu ma'lumot kimningdir to'lovini saqlab qolishi mumkin. Kanalimizga obuna bo'lishni va like bosishni yana bir bor eslatib o'taman. Keyingi foydali videolarda ko'rishguncha